Man o'ylayman, hop, sakkizta eshigim bo'lsa, 4 million, 5 million ketsa kerak. Birinchi navbatda baribir interyer dizayn qildirish kerak ekanmi deb o'ylayapmanda. Endi uy qurishni boshlayotganlar yoki qayta rekonstruksiya, qayta ta'mirdan o'tkazayotganlar uchun zo'r tavsiya bo'lyapti, o'rtoqlar. Telegramda gruppa ochiladi, remont degan. Bu jiddiy masala deb hisoblaysizmi o'zingiz? Eng jiddiy masalalardan. Tushunyapmanki, eshik iloji boricha tejash kerak bo'lmagan yo'nalish ekanda va eshik kelganidan keyin uni qo'yishgandan keyin umuman boshqa narsa bo'lib qoldi. Videoni yakunida ham shu fikrni bemalol shiorni aytishimiz uchun ham siz ko'nglingiz haqiqatda tinch bo'lganligini asoslab berishingiz kerak. Assalomu alaykum, do'stlar. Toshkent shahri Chilonzor tumanidamiz. Xo'p, odatda blogerlarga nisbatan saviyali degan so'zni oxirgi paytlarda ishlatish biroz qiyin bo'lyapti, ha? To'g'rimi? Lekin bugungi mijozimizga nisbatan biz aynan mana shu so'zni bemalol ishlatsak bo'ladi. Xullas, mijozimiz siz bilgan bloger, o'zining saviyali va ajoyib videolar bilan tanilgan va ular bizning Akbarich kompaniyamizga murojaat qilganlar va eshiklarni xarid qilganlar. Eshiklar allaqachon o'rnatib berilgan. Ana endi hozir uylarga kiramiz, eshiklar haqidagi fikrlarni bilamiz. Birgalikda ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, aka. Xush bo'ling. Jamshid aka, yaxshimisiz? Rahmat. Boray bo'lsin. Rahmat, rahmat. Uylar zo'r chiqibdi. Rahmat, aka. Hali tashqaridan ko'rganimdan shunaqa fikr paydo bo'ldi. Endi ichkaridagini hozir birgalikda tomoshabinlar bilan ko'ramiz. Xudo xohlasa birgalikda ko'ramiz, aka. Oldindan aytaman, hali to'liq tayyor deya olmayman uyimizni, lekin ana birlamchi yashash uchun bo'ladi. Xudo xohlasa sekin-sekin qolgan etaplarni Qarang, qilamiz. Siz bilan bugun suhbat qilishimiz asosiy maqsadi, mana siz uyni qayta ta'mirdan o'tkazdingiz-da. Baribir qiyinchiliklari bor. Albatta. Qanaqa qiyinchiliklar o'tdi? Nima desa bo'ladi? Remont o'zi har doim shunaqa narsa ekanki, endi boshlayotganingizda umuman boshqa reja bilan boshlanadi. 2 haftada tugataman. Ha, xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Endi boshlayotganingizda o'ylaysiz, bir oyda tugataman. Bizani случайda biza o'ylovdik, bir oylada, 2 oylada maksimum tugatamiz deb o'ylagan edik. Lekin o'tgan yili, tushunishingiz uchun, aprelda boshlangan. Voy, bu voy. yili, uni yanvarda. Nimasi bilan uzayib ketdi? Nima qiyinchiligi bo'ldiki, shu uzayib vaqt ketdi? Men o'ylayman, birinchi navbatda baribir interyer dizayn qildirish kerak ekanmi deb o'ylayapman-da. Ya'ni nimaga? Chunki bizani holatda juda ham ko'p ishlar qaytadan qilinishiga to'g'ri kelib qoldi. Ya'ni bitta ish qilasiz, keyin yo'q, bu yerga men bunaqa narsa qilmoqchi edim-u deganingizdan keyin, Boshqa reja. Unaqa qilmoqchi bo'lsang, buni olib turish kerak-ku, deydi, yoki buni boshqatdan qilish kerak-ku deydi. Shu bilan, misol uchun, mana bu yoqda ikkita xonani o'rtasini bo'luvchi anaqa qo'yganmiz. To'siq? To'siq qo'yganmiz. U to'siq qo'yish uchun potolok olib turish kerak. U to'siq Boshidan qo'yish- yana Ya'ni yechim mana shunaqa holatlar bizda ko'p bo'lib qoldi. O'shanga endi o'zbek xalqida shunaqa narsa bor. O'zim bilaman, o'zim qilib yuboraman deydi. Yo'l yo'lakay. Ha, mana bu yerga buni qo'yamiz, bu yerga bu yerga qo'yamiz, bo'ldi, shu bilan ish bitdi deyishadi. Lekin iloji boricha baribir interyer dizaynni oldindan qildirib, nimani qayerga qo'ymoqchi, nimani qayerda nima qilmoqchi, o'shani oldindan bilib olsa, ikkita ish bo'lib qolmaslik ehtimoli baribir yuqori bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Eng katta xatoyimiz shu bo'ldi deb o'ylayapman baribir. Chunki oldindan qildirsangiz, mana misol uchun, Aniq reja bo'ladi, ha? Oddiy misol. Mana aboy ko'rasiz. Xo'p. Mana shu aboy, qog'ozda, mana misol uchun aboyni ko'rishga borganingizda unaqa butun devorga qilib ko'rsatib bermaydi-yu, hech kim Parchasini sizga. ko'rsatadi. Parchasini ko'rganingizda tushsa kerak deysiz. Lekin bitta hamma yoqqa qilgandan keyin o'ylab qolasizda, bu sal yaltirar ekanda, baribir ham yaltirar Chiroq ekan, bilanmi? ham ana nima desa bo'ladi. Ozgina teksturasi bor-da, ya'ni nol emas. Bu tekstura yillar o'tgan sari ozgina zeriktirib qo'yishi mumkin. Bu baribir qanaqadir ana klassikaga xosroq narsada. Biza iloji boricha klassikadan qochuvdik, minimalizm tarafga yurayotgandik-da. Misol uchun, mana shu aboy misolida aytsa ham bo'ladi. Interyer dizayn qildirsangiz, ko'rasiz xonani ichida qanaqa turishini-da. Ha, bu demak bu aboy menga bo'lmaydi, menga mana bunaqaroq aboy kerak ekan. Yoki men umuman aboy qildirishim kerak emas ekan, men emulsion kraska qildirishim kerak ekan. Fikr bo'ladi. Ya'ni-da o'shanga qarab boshidan hamma narsani aql bilan qilib, o'shanga qarab intilsangiz, bitta reja bo'yicha, o'shanda manimcha to'g'riroq bo'ladi deb hozircha mani xulosam, eng birinchi xulosalardan biri. Birinchi xulosani o'zi, endi uy qurishni boshlayotganlar yoki qayta rekonstruksiya, qayta ta'mirdan o'tkazayotganlar uchun zo'r tavsiya bo'lyapti, o'rtoqlar. Avvaldan sizlarda baribir reja bo'lishi kerak. Shu reja asosida ishlansa, uyda kim rejalarni tuzdi asosan? Hamma birgalikda. Bu anavi, nima desa bo'ladi, manimcha hammasi shunaqa bo'lsa kerak, Telegramda gruppa ochiladi, remont degan. Shuni ichiga hamma qatnashchilar qo'shiladi. Uni moliyalashtiradigan odam, uni rejasi tepasida turadigan odam, yuguradigan. Tanlashaveradigan, yuguradigan, hamma qo'shiladi. O'sha yerda keyin maslahatlashiladi, bunaqa narsa qilmoqchimiz, bunaqa qilmoqchimiz deb turib. Shunaqa, bu yerda bitta odam deyolmaymiz albatta. Adam baraka topsinlar, o'zlari tepasida turib, remontni qarab, anaqa qildilar. Hamma iloji boricha qatnashishga harakat qildik. Ho'p, bu mehmonxona, adashmasam. Bu mehmonxona. Qarang, mehmonxona. Endi eshiklarga bevosita to'xtalib o'tsak, Akbar Edge kompaniyasidan eshiklar xarid qilibsiz. Nechta eshik olgansiz? Ho'p, sakkiztacha eshik olganmiz. U hammasi bo'lib, ha? Adashmasam, Qarang, sakkizta. Endi mana aniq, konkret savol. Baribir uyga eshik qo'yish bu asosiy masalami? Ya'ni bu jiddiy masala deb hisoblaysizmi o'zingiz? Eng jiddiy masalalardan Nima eshik uchun? qo'yish. Chunki man eshik bilan, nima desa bo'ladi, eshik masalasi ko'tarilgungacha man bunaqa jiddiy masala deb o'ylamagan edimda, chunki u yerda nyuanslar har xil, juda yam ko'p ekanda. U qanaqa eshik qo'ymoqchisiz, mana обналичка si, unisi, bunisi, замок lari, mexanizmi, ya'ni hamma narsasi rol o'ynar ekanda. O'shaning uchun endi aniq qidirishni boshlaysiz, ChatGPTdan so'raysiz, Googledan anaqa qilasiz, qaraysiz. Tushunyapmanki, eshik iloji boricha tejash kerak bo'lmagan yo'nalish ekanda. Ha, eng Eshik masalasi. Agar pul sarflanishi kerak bo'lsa, asosiy eshikka sarflash kerak demoqchisiz. Eshik shunaqa yo'nalishlardan bittasi manimcha remontda deb o'ylaymanda, chunki baribir oldin, misol uchun, remontga ish tushmagan odam sifatida e'tibor bermagan ekanman qanchalik eshik rol o'ynashini. Chunki remont, mana misol uchun, коробка holatida, hali eshik yo'q paytida va eshik kelganidan keyin uni qo'yishgandan keyin umuman boshqa narsa bo'lib qoldi. Ya'ni eshik juda ham interyerda Ochib berdim. juda katta rol o'ynar ekanda. Eshik eng katta rollardan birini o'ynar ekan. Misol uchun, deraza katta rol o'ynasa, eshik undan ham katta rol o'ynaydi, chunki shu interyeringizni uchdan bir qismi desa ham bo'ladi eshik. O'shanga eshik masalasiga duch kelganimizda qaryapmiz, boshida o'sha har xil bozorlarga borildi, misol uchun, internetdan qaraldi. Qaryapmiz, har xil eshiklar borda. Misol uchun, kirsangiz internetga, 700 mingdan boshlanadi, 500 mingdan boshlanadi deyishadi. A man o'ylayman, hop, sakkizta eshigim bo'lsa, 4 million, 5 million ketsa kerak, shunaqa deb o'ylavdimda boshida. Endi sodda bo'lgan ekanman. Keyin qaryapmiz, yaxshi eshiklar, biza xohlayotgan eshiklar hech qanaqa unaqa 500 ming emas. Chunki materiali qimmat uni. Va qaryapmiz, ketyapti 3 million, 4 million, 5 million, 6 million, 7 million, shu 10 milliongacha bo'lyapti biza xohlayotgan modellar. Keyin o'sha Akbar Rich eshiklarini ko'rganimdan keyin Qayerda ko'rdingiz? Instagramda? Instagramdan ko'rganimdan keyin ko'ryapman bizga yoqadigan eshiklar. Va borib man Muhammad akam bilan gaplashganimizdan keyin tushunyapman, что bizga kerak eshiklar mana shu yerda bor. Undan ham biri judayam, nima desa bo'ladi, tarixi katta bo'lgan kompaniyalardan, ancha yildan beri O'zbekiston bozorida kelishadi. Ishlab kelishadi, judayam ko'p mutaxassislar ishlaydi. Ya'ni tushunyapman, mana shu bizga kerak bo'lgan kompaniya. O'shandan keyin eshiklik buyurtma beryapmiz va narxini ko'ryapmanda, okey, bu boshida remontga taxminan ajratgan pulimni yarmi eshik. Haqiqatda, misol uchun, nima desa bo'ladi, yaxshi eshik olaman desangiz, bu o'sha yaxshi byudjet ajratishingiz kerak ekanda eshiklarga. To'ppa to'g'ri. Qarang, eshik olayotganda baribir bitta kompaniyani tanlaganingizdan keyin mana bu jihati yaxshi ekanu, lekin degan joyi bo'ladida, xayoldan bitta narsa o'tadi. Shu tomonini ham hech o'ylaganmisiz, yo'qmi? Hop. Yaxshi ekanu, lekin degan joyda sal o'ylanib qolamiz. Shu fikr o'tganmi xayolingizda Akbar Edge kompaniyasiga borganingizda? Endi manimcha, istalgan, misol uchun, hamyurtlarimiz, o'zbekmizku baribir, birinchi navbatda narxiga qaraymiz. Byudjetga. Va sifatli narsa hech qachon arzon bo'lolmaydi baribir. Ya'ni narxi sal qimmatroq ekan degan narsa ichimdan o'tgan bo'lishi mumkinu, lekin bu judayam bir. Asosiy jihat deb aytolmayman, chunki baribir, misol uchun, mana kelishib ishladik, eshiklarni qo'ydirdik. Endi baribir u yog'i vaqt bilan ko'riladigan narsa deb o'ylayman. To'ppa to'g'ri, vaqt aytadi hamma Shunaqa. narsani. Sal oldin aytdingiz o'zingiz, mana bu uylar 1900 54-yilda. 54-yilda qurilgan, a? 1954-yilda. Agar o'sha hozir aytganlaridek, o'sha asosan eshikka, derazalarga, o'zi umuman uy uchun mehrli investitsiya kiritadigan bo'lsangiz, o'rtoqlar, balki ehtimol, nasib etsa, yaxshi kunlarda 2054-yillarda ham o'sha vaqtga borib almashtirishga to'g'ri kelib qolishi mumkinda. O'shangacha biz bir mijozimiz uylariga borgandik, juda uzoq vaqtdan beri, taxminan 20 yildan beri Akbarich kompaniyasini eshiklaridan o'rnatgan ekanlar. Shu holatda turgan ekan. Borganimizda eshiklarda hech qanday o'zgarish yo'q. Ochib yopasiz, qanaqa bitta ortiqcha ovoz eshitmaysizda. O'zimiz hayron qoldik, o'zlari taklif etgandilar, borib aynan mana shuni ham YouTube'dagi bemalol manzilimizdan ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu dizaynlar, adashmasam, klassik, neoklassika. Ha, shunaqa deyilsa kerak. Endi bizi uchun nima muhim edi? Naqshi bo'lmasin, jimjimador bo'lmasin, iloji boricha ko'zga tashlanmasin. Qanaqa remont qilsak ham uyni, misol uchun, keyinchalik mana обои lar o'zgarishi mumkin, to'g'rimi? Boshqa narsa bo'lishi mumkin o'rniga. Nima bo'lsa ham tushib ketaversin eshiklar. Chunki baribir Sovet Ittifoqi paytida katta bo'lgan insonni Yashang. miyasida shunaqa narsa bo'ladiki, mana shunaqa naqsh paqsh, nimadir bundoq, qanaqadir katta katta narsalardan iloji boricha qochishga harakat qiladi, chunki u yoshligidan shunaqa narsada katta bo'lganda, u joniga tegib ketganda unaqa narsa. Endi bilmayman, baribir moda qaytadigan narsa deyishadiyu. Hozir mana, misol uchun, o'sha gilamlarni ilib qo'yish ham moda bo'lyapti, lekin baribir u darajada qanaqadir jimjimador naqshli narsalar emasda. O'shanga biz ham shu narsadan qochishga harakat qildik. E'tibor bersangiz, bu yerda ham ikkita dona ребро si bor, pastda, tepada bor и bu yerda ham mana, misol uchun, bitta сплошной oyna qilinganda, ya'ni iloji boricha hech nimasi bo'lmasin и rangi ham бронзовый ga o'xshagan rangda. Tushlarda. Aha, umumiy dizaynga, umumiy interyerga tushgan. Kim Ya'ni- tavsiya qildi, mana shunaqa eshik qo'ysangiz, uyni interyeriga ham mos tushadi degan fikr kimdan o'tdi? Yo'q, buni o'sha o'zimiz qarab, asosan mana, misol uchun, remont qilayotgan odamni eng yaqin do'sti nima? Pinterest. Pinterestga kiradida, kuni bo'yi o'sha anavi Qarab o'tiradi. qarab o'tiradi, qanaqa interyerlarni, boshqasini, o'zini uyiga to'g'ri keladiganini. Shu biz ham Pinterestda juda yam ko'p o'tirganimizda ko'ryapmiz, asosan biz xohlayotgan remontlarda, biz xohlayotgan interyerda aynan shunaqa turdagi eshiklar, shunaqa dizayndagi eshiklar. O'shanda o'yladi, yani demak, bizga ham shunaqa kerak ekan. Va bu oppoq emas, e'tibor bersangiz, ya'ni oppoq qilmadik ataylab, sal oqdan sal qochdi, ya'ni sal sut rang deymizmi, sut rangdan sal kirroq mana versiyasida sut rangi. Tushunarli. Ya'ni bu oqdagi nima desa bo'ladi, qanaqadir qarilgan, chizilgan joylar bo'lsa, bittada ko'rinmaydi, bilinadiyu, u darajada bilinmaydida. Ko'p mijozlarimizga, masalan, uylarga boramiz, shu eshiklar yoqdimi desak, "Ha, yoqdi, zo'r ekan", deyishadiyu, lekin asos keltirishmaydida. Nimasi zo'r eshikni, nimasi o'zi, nimasi zo'r bo'lishi keraku, sizga nimasi yoqdi degan savolda sal javob berishga qiynalib qolishadi. Siz qanaqa javob bergan bo'lardingiz, nimasi o'zi Akbarich kompaniyasini eshiklari? Birinchi navbatda dizayn jihatdan chiroyli, o'zingiz ko'rib turibsiz. Ikkinchi jihatdan mexanizmlari yaxshi, ya'ni yopganingizda baland ovoz chiqmaydida. Aytaylik, mana kechqurun, misol uchun, kimdir uxlayapti, bezovta qilgisi kelmayapti, o'shanda, misol uchun, ochib yopayotganingizda chaq etsa bilinadi. Misol uchun, xush uyquda uxlaydigan insonlar сразу uyg'onib ketadi. Bu yerda mexanizmda baland ovoz chiqmaydi. Adashmasam, итальянский deyishgan edi, hozir aniq bilmayman, lekin shunaqa, adashmasam, shunaqa deyishgan edi. Mexanizmlari ancha yaxshi. Vaqtida yetib keldimi tayyorlanishi? Vaqt bo'yicha muammo bo'lmadi. Bo'lmadimi? Vaqt bo'yicha muammo bo'lmadi, ya'ni o'z vaqtida aytilgan Buni ham paytda. qo'shsak bo'ladi, demak, ustunligiga. Albatta. Yaxshi, uyga mehmonlar keldimi bu? Yo'q, hali. Hali kelmadi. Yo'q, siz birinchi mehmonsiz. Ha, yo'q, demak, uyidagi mehmon, kelgan mehmonlardan fikr olmoqchi edim. Demak, men o'zim fikrimni bildiraman, o'rtoqlar, eshiklar zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Jamshidxon, kompaniyamizni shiori borda, "Akbar Rich, ko'ngil Ko'ngil tinch" tinch. deydi. Ikkinchi qismdagi ko'ngil tinch, bu mijozlarimizni qaysidir ma'nodagi fikrlari hisoblanadi. Ya'ni agar shu qism o'zini oqlasagina, ko'ngil tinch degan asos fikrni men bemalol baralla ayta olaman. Hozir mana shu tasvirga olish ishlarini yakunida ham, videoni yakunida ham shu fikrni bemalol shiorni aytishimiz uchun ham siz ko'nglingiz haqiqatda tinch bo'lganligini asoslab berishingiz kerak. Ho'p, ko'nglim tinch bo'lgani bu misol uchun, bordim, ko'rdik, tanladik, gaplashdik. Biz faqat eshiklarni emas, mana bu yerdagi plintuslarni ham Plintuslarni. qildirganmizda. Ya'ni hammasini biz o'ylayotgandik, hop, eshikni rangiga tushadigan plintus yo'q, plintus ham o'zi qilib bera olamiz. Ha, plintus ham bo'ldi, zo'r unda. Hamma narsani o'zligi qilib berisha oladi. Demak, man eshik bilan plintusni rangi bir biriga tushadimi yo'qmi o'ylab o'tirmayman. Ko'ngil tinch bo'ldi, o'zligi bilishadi. Bitta краска ni o'tgan bo'tgan foydalanishadi, o'zligi qilib berishadi. Ya'ni biza tanladik, mexanizm, boshqa narsasini, oynalarni tanladik, bo'ldi. Qolganini o'zligi hammasi под ключ vaqtida qilib berishadi. Bo'ldi, vaqti bo'ldi, kelishdi, qilib berishdi. Ya'ni shu taraflama уже ko'ngil tinch qilsangiz bo'ladida bemalol. Asosan uy qurayotgan insonda o'ylayotgan tashvishlari ko'p bo'ladida, do'stlar. Shu tashvishlardan biroz uzoqlashish uchun ham bemalol kompaniyamizga murojaat qilsangiz, xodimlarimiz sizlarni xursand qilib uylaringizga qaytarib yuborishadi. Boshqa eshik, deraza yoki boshqa bir mayda detallarga umuman xayolingizni chalg'itmasdan ishni davom ettirsangiz bo'ladi. Tavsiya etasizmi? Albatta. Qaysi shart Akbarich, bilan? ko'ngil tinch. Ko'ngil tinch. Do'stlar, fikrlarni eshitdinglar, sal qoldi ya. Fikrlarni eshitdinglar. Xullas, kompaniyamizga murojaat qilsanglar, keyingi 30-40 yil davomida eshik haqida umuman o'ylamasliginglar mumkin. Bu haqida faqat biz, Akbar Rich kompaniyasi xodimlari qayg'uradilar. Xullas, agar eshik kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizga mukammal taklif beramiz. Biz siz istagan o'lchamda, siz istagan dizaynda va siz istagan mukammallikda eshiklarni tayyorlab beramiz. Akbar Rich, ko'ngil tinch.